Hozirgi kunda ofis deganda hammamiz ozoda qilib tozalangan yorug' kompyuterlar, printerlar va yana shunga o'xshash turli xil ish qurollari bilan to'lgan, o'ziga xos mebellar bilan bezatilgan xonani tushunamiz. Bugungi kunda ofislar xuddi yuqorida aytib o'tganimizdek ko'rinish kasb etgan. Ammo yaqin 100 yillikda, aniqrog'i 100 yil oldin ular qanday bo'lganini siz hozir ekraningizda ko'ryapsiz. Ish, xususan hujjat ishi ilgari ham bo'lgan. Biroq ilgari ishchi xizmatchilar barcha hujjat ishlarini hozirgidagidek kompyuterlarda emas, balki o'zlari qo'lda bajarishgan.